İştigirak oruqlığın badsanız etigellik naşlıqda tövendiki 6 xil yemeklikten çoxum jirak durun cuma. İğirliqim faqat düşmeyivatıdı, bir izi toxtab qaldı. Tamaqlarını ozyavatımen, qosuğum aş yana oruqlayamayavatımen. Bel aylanmam kichiklimidi. Oruqlaş bana bek jaba geldi, bek besimiz qılıvatımen degen dostlar. Ma filmni çoxum axırıqı görüp çıqın. Bulupma en axırdan men nan toğırlıq sözlep berimen cuma. Nanğı bek qızqımız go. Nan yemang demdi nime dep ensirip ketmang. Yeymiz, qandaq oruqlaştırışını üyütüp qoyma. Ben özümü 85 kilodan 71 kiloga düştüm. Muşu beden qiyaptım saqlaqalı qilib 5-6 yıl oldu, qayt semirib baxmadım. Men muşu özümüzden madaniyetli tamaqlarını yap oruqlagan, elim hem şu polo, lagman, kebab şu neslerini yeyme, ama qayt fentdan bo'lib ketmedim. Sebebi men qandaq oruqlaştırışını, qandaq maslashtirishni uqma. Siz şunu ügünüp alsangızlar, oruqlar sizga bek japa bilinmaydi. Çoxum bir tal yürek berib saqlayılan. Birinchisi, Ettigini şifen şoguriş degenge o'xshash pek hazm qilarlik deymiz go, hammamiz yoqtiramiz, shaumijo deymiz, tamijo deymiz. Shulardan yiroq turaylik. Chunki uzun qaytilish jarayonida shakar massasi bek o'rlab kelsa, bir kunki ishtarimiz turaqsiz bo'lib, bir narsa yesakmi to'ymaydigan holat shakllanib qoldi. Ikkinchisi, tang yo'q xunxu, ya'ni yog'mi ko'proq, shakarmi ko'proq yemekliklar. Qaysilar? Masalan, quymoq, poshkal, aniki sangza, qiyiqcha, mesela denchofen deymiz, hammasini yağda qizitadi go. Onun issiqlik kaloriyasi pek yuqori bo'ladi. Yegan siri yegimiz kelib turib pek payzi, mana amroq shu poshkal quymoqlarga, qatlamlarga, ama bir kundagi ishtarimizni turaqsiz qilib qo'ydi. Uchinchisi, tugib tamoqlar. Manta, juva va xo'shang deganga o'xshash. Yegingiz kelsa yang, tushda yoki kechda yang. Atganlik nashliqlam siz oq un tamog'ini jiqroq yeb olsangiz, Juava, manta deganlarning alaylikligi oson hazm bo'ldi shundaq o. Uning oson hazm bo'lishiga sabab shu shakar qonga tez boradi. Qon shakarimiz tez o'rlaydi. Shu badan sizni qo'g'dab qilish uchun insulinni etigan xizmatga chiqarib, sizningki qon shakaringiz bir tushirib yotadi, qo'sa qaytadan ichiq boshlaydi. Tushdimi jiqib olasiz, kechdimi jiqib olasiz. Shuningcha u narsani tushda yo kechga o'rlashtiring. To'rtinchisi, meva qiyami, quruq mevalardan saljiroq turaylik. Masalan, varinna, malina uzun qaynatib shikirlam qoladi, uni ozdab yana bir muncha oq shakar qatadi. Undagi quruq mevalardan chilan, xoma, anikin quruq uzum, qoq, bular ho'l vaqtida bek yaxshi narsalar. Quritilish jarayonida buning tarkibidagi yemeklik talasi buzilib ketib, shikirlam qolib qoldi. Issiqlik kaloriyasimi ushasilinib jiqib ketdi. Bek oson samatida odamni. Masalan, chilandan 5-6 tonni yesangizlar, bir piyol mefang yeganga o'xshash emasmi? 5-si baqqali deganga o'xshash to'rt pishiriqlardan saljiroq turaylik. Uning shakari bek jiq, atiganli yo'lamayli endi. 6-si non. Agar sizning qo'sqingiz bek ziyoda yo'g'on, tajishu bo'lsangiz, o'chadi siz oqnondan sal o'zingizni torting. Bek yegingiz bo'lsa, masalan, burun oti bo'ldirimiz deydigan zag'irnan yoki sap qora bug'doyning nonlaridan muvofiq miqdorda yesangiz bo'ladi atigini. Endi siz cho'ngshov, jishu bo'lsangiz, ya'ni qon shakaringiz turaqliq, qo'saqmi bek yo'g'on emas, ozroq o'riqlingiz bor, odatda tamoqlarni jiqiy olmaysiz. Siz endi oqnonni ancha-muncha yesangiz bo'ldi, ammo uningmi miqdori bor. Har bir odamningki yeydigan miqdori o'xshamaydi. Yemaymiz emas, yeymiz, miqdoriga diqqat qilib turib yeymiz. Yana qandaq qilishni bilmagan bo'lsangiz, boshpat kirib, birinchi zopinda Rinat degan bir xatni ko'rsiz, shunlar ayrimxona qetib, men ergasangiz bo'ladi. Yana turmushimizning tamoqlarini yeb o'riqlaymiz, o'quvchilarimning inkastlarini ko'rib beqing, bozorning tamoqlarini yeb, o'zimni tamoq etib, rahat o'riqlayapman deganni ko'rsiz. Menga ishining, g'ayrat qiling, cho'qim qila olasiz.